Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda str metodlarini o'rganamiz. Bu joyda str metodlarini bir qanchalarini ro'yxati keltirilgan. Bugun mana shularni o'rganamiz. Lekin bularni o'rganishdan oldin metod nimaligini bilib olishimiz kerak. Metod nimaligini bilishdan oldin esa funksiya nimaligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Paycharimga o'taman. Bu joyda print funksiyasini yozaman. Funksiyani yozganimdan keyin Ctrl ni bosib turib, sichqonchani chap tomonini mana shu print funksiyasining ustiga bosadigan bo'lsam, print funksiyasi yozilgan joyga o'tib ketadi. Bu print funksiyasi yozilgan joy. E'tibor bergan bo'lsangiz, print funksiyasi yozilishidan oldin def degan mana bunaqangi kalit so'z yozilyapti. Def kalit so'zi bilan funksiyalar yoziladi. Siz defni ko'rdingizmi? Demak, bu joyda funksiya yozilgan, ya'ni bu funksiya hisoblanar ekan. Masalan, bu yoqda ort degan funksiya bor ekan, open degan funksiya bor ekan. Mana shular hammasi funksiya hisoblanadi ekan. Endi str ma'lumot turini yozamiz. Ctrl da bo'lsa mana shu ma'lumot turini ichiga o'tamiz. Bu ma'lumot turini ichida ham ko'radigan bo'lsak, def kalit so'zi bilan funksiyalar yozilgan. Bular ham funksiya hisoblanadi, lekin mana shu funksiyalarni biz metodlar deb aytamiz. Eslab qoling, funksiyalar klass ichida yoziladigan bo'lsa, bunaqangi funksiyalar metod deb aytiladi. Va bu funksiyalar faqatgina mana shu ma'lumot turining obyektlariga qo'llaniladi. Endi obyekt nima deydigan bo'lsangiz, obyekt mana bu narsa. Masalan, men mana bu joyda salom deb yozadigan bo'lsam, bu matnli ma'lumot va matnli ma'lumot str klassining obyekti bo'ladi. Bu degani, mana shu so'zdan keyin nuqta qo'ysam, nuqta bu murojaat degani, str metodlariga murojaat qilib beradi. Nuqtadan keyin mana bu joyda istalgan metodni ko'rib olishim mumkin. Bular string metodi hisoblanadi. Lekin mana shu string metodlarda raqam uchun ishlatilmayman. Masalan, 45 qo'yib turib, bu yoqda bironta metodga murojaat qiladigan bo'lsam, ya'ni mana shu masalan title metodiga murojaat qilib ko'rsam, str ichidagi bunaqangi metod ishlamaydi. Chunki bu metodlar faqatgina nima uchun ishlatilar ekan? Mana shu str klassining obyektlari uchun ishlatilar ekan. Biz obyekt misolida emas, to'g'ridan-to'g'ri ma'lumot yozib ko'rsak bo'ladi. Masalan, mana bu yoqda str title deb yozib ko'radigan bo'lsam, title metodi chiqyapti. Lekin int nuqta deb turib title deb yozadigan bo'lsam, bu yoqda title degan metod chiqmaydi. Nima uchun? Chunki str klassining ichida yozilgan metodlar faqatgina shu klassining obyektiga qo'llanilar ekan, int klassining ichida yozilgan metodlar faqatgina int, ya'ni integer butun sonlar uchun qo'llanilar ekan va buni metodlari o'zi alohida bo'ladi. Har bitta klassda o'zining ichida mana shunaqangi tayyor metodlar yozib qo'yilgan bo'ladi. Bugun mana shularni o'rganar ekanmiz. Endi metod nima uchun kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Demak, funksiya bilan metodning farqini tushunib oldik. Metodlar har doim klass ichida yozilar ekan. Demak, klass ichida yozilgan funksiyalarda biz metod deb aytar ekanmiz. Metod o'zbekchaga tarjima qilganda usul degan ma'noni beradi. Endi metod nima uchun kerak? Metod mana shu qo'llanilgan obyektni har xil holatga o'tkazish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni obyekt ustida turli xil amallarni bajarish uchun kerak bo'ladi. Misol, kellar bir boshdan ko'rib ketaveramiz mana bularni. Mana masalan menda bitta tekstim bor. Buning ichida mana bunday qilib yozilgan. Hello world. Mana bunaqangi holatda so'z yozilgan. Bo'ladi. Siz masalan foydalanuvchilar bilan ishlayotgan paytingizda foydalanuvchidan shunaqangi so'zlarni olasiz, ya'ni qanaqadir dastur yozgansiz, u yoqda ko'pgina foydalanuvchilar ro'yxatdan o'tgan, qanaqadir ma'lumotlarni kiritish kerak. Ana shu ma'lumotlarni kiritayotgan paytda harflar katta kichik har xil holatda keladi. Siz endi bu ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar omboriga yozib yuborolmaysiz yoki bu ma'lumotni qayergadir chiqarib bera olmaysiz. Agar chiqaradigan bo'lsangiz, ma'lumot mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Endi bu ma'lumotlarni bir xil holatga olib kelib olish kerak. Yoki hammasini kichkina harfga olib o'tish kerak, yoki hammasini katta harfga olib o'tish kerak, yoki mana bularni kichkina harf qilib, boshqa harflarni katta qilish kerak bo'ladi. Bularda har bittasini bajarmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, o'zingiz buyruq yozib chiqasiz, ya'ni mana bu ishni qil degan buyruqni yozib chiqasiz. Lekin mana shu buyruqlar tayyor yozib qo'yilgan, bu buyruqlar metodlarda ichida yozib qo'yilgan bo'ladi. Bugun mana shularni ko'ramiz sizlar bilan. Shularda ichida birinchi ko'radiganimiz title metodi. Title metodi sizda agar mana bunaqangi matn bo'ladigan bo'lsa, mana shu matnni quyidagi holatga olib keladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, matn mana bu holatda turgan bo'lsa, uni chiroyli mana bu ko'rinishga keltirdi. Endi title qoidasi. Title metodi matnda qatnashgan har bir so'zning
birinchi harfini katta qiladi, qolgan hamma harflarni kichkina harfga olib o'tadi. Demak, matnda qatnashgan har bitta so'zning mana bizda ikkita so'z qatnashyapti. Birinchi harflarni katta qilar ekanda, qolgan hamma harflarni kichkina harfga olib o'tib berar ekan. Bu title metodi edi. Endi keyingi metodni ko'raylik. Keyingi metod capitalize metodi ekan. Text.capitalize metodini qo'llaydigan bo'lsangiz, unda mana bu holat bo'ladi. Eslab qoling, capitalize metodi matnda qatnashgan birinchi harfni katta qiladi, qolgan hamma harfni kichkina harfga o'tkazib yuboradi. Ya'ni matningizda qancha harf bo'ladigan bo'lsa, ularda faqat birinchi harfni kattaga olib o'tar ekanda, qolgan hammasini kichkina harfga o'tkazib yuborar ekan. Keyingi ko'radigan metodimiz lower. Print text.lower. Lowerda vazifasi matnda qancha harf bo'ladigan bo'lsa, hammasini kichkina harfga olib o'tib qo'yadi. Xuddi shuni teskarisi text.upper matnda qancha harf bo'ladigan bo'lsa, shularni katta harfga olib o'tib qo'yadi. Xuddi shunday swapcase degan metod bor. Text.swapcase. Swapcase metodi matndagi mana shu kelayotgan so'zlarni, ya'ni harflarni kichkinalarni kattaga olib o'tadi, kattalarni kichkinaga olib o'tadi. Ya'ni o'rinlarni almashtirib qo'yar ekan. Katta harflarni kichkina harflarni katta qilib qo'yar ekan. Keyingi metodimiz replace metodi. Replace metodi masalan sizda mana shu yerda bironta harfni boshqa harfga almashtirib olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, mana shu replace dan foydalanishingiz mumkin. Replace metodi, xo'p, keling, bunday qilar ekanmiz. Text. Bu yoqda replace deymiz. Mana bu joyda all deyapti. Eski harfni kiriting deyapti. Masalan, qaysi harfni o'zgartiraylik? O harfini o'zgartiraman. Menda ikkita katta O harfi qatnashgan ekan. O deymanda, ana undan keyin uni yangi qaysi harfga olib o'tmoqchisan? Bilmadim. Masalan, A harfiga olib o'tmoqchiman deydi. A harfiga olib o'tmoqchiman. Dasturda ishga tushiradigan bo'lsam, hammasini nimaga olib o'tib qo'ydi? Mana shu O harflarini A ga olib o'tib qo'ydi. Endi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkalovini olib o'tib qo'ydi. Men nechtaligini bu joyda aytib qo'yishim mumkin. Masalan, mana bu yoqda bittasini olib o'tgan deb aytib qo'yishim mumkin. Dasturda ishga tushiradigan bo'lsam, mana bittasini olib o'tyapti, ikkinchisi joyida qolyapti. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, olib o'tayotgan paytda u qaysi tomondan olib o'tar ekan? Chapdan o'ngga qarab yurar ekan, mana bu tomonga qarab. Bitta deb bo'lsangiz, birinchi uchraganini A ga olib o'tkazib berar ekan. Mana A ga olib o'tkazib berdi. Ya'ni A ga almashtirib berdi. Lekin mana bu ikkinchisi joyida qoldi. Mana shunaqangi holatda ishlayotgan replace metodi. Keyingi metodimiz count metodi. Count metodi, aytgancha, replace'da siz butun boshli so'zni ham almashtirsangiz bo'laveradi. Masalan, print deysizda, matndagi hello so'zini o'zgartirmoqchisiz. Nima deysiz? Text nuqta replace qo'yasiz. Matnning ichida, masalan, mana shu qanday ekan? String ichida yozamiz bu yoqda. L O ni o'zgartirib bergan nimaga? Salom degan so'zga. Dasturda ishga tushiramiz va nima qilib berdi? Salom world deb o'zgartirib berdi. Siz butun boshli matnni ham o'zgartirishingiz mumkin yoki ichida ikkita, uchta harflarni o'zgartirishingiz mumkin. Mana shu holatda buni ishlatsangiz bo'laveradi ekan. Keyingi metodimiz count, sonini sanash. Masalan, sizda mana shu matnning ichida qaysidir harf sonini sanash kerak bo'lib qoldi. Masalan, menda ikkita kichkinalar qatnashgan ekan. Mana shu kichkinalar sonini sanashim kerak. Print deyman, text.count sonini sanab bergin. Nimani sonini sanab bering? Mana bu yoqda aytayapti. Kichkinalar harfini sonini sanab bergin deyman. Dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsam, ikkita deb qaytarib berdi. Kattalarning sonini sanagan deb yozadigan bo'lsam, buni bitta deb qaytarib berdi. Mana shu holatda sonini sanab olar ekanmiz. Simvollar sonini. Qisqacha mana shu holatda ishlatib ketar ekansiz. Endi mana bu yoqda find degan metodimiz bor. Find metodi strda indeksini topish uchun ishlatiladi. Eslaringizda bo'ladigan bo'lsa, o'tgan darsimizda indekslar bilan ishlagan edik. Keling, buni men kopiya olaman, ko'rinib turishi uchun. Kopiya olib, mana bu yoqqa joylab olaman. Xo'p. Indekslar bilan ishlagan edik. Masalan, men mana shu yerda bironta sonni indeksini ya'ni bironta harfni olmoqchiman. Taxminan 5-indeksdagi harfni olmoqchiman. Bilmayman qaysiligini. Chiqarib bergin deydigan bo'lsam, chiqardasizlar. Mana bu yoqda bitta probel chiqdi. Demak, bu probelga to'g'ri keladi ekan. Keling, men
6-indeksdagi xaritni chiqarib bergin deyman. Chiqarib berdi. Lekin men uni chiqarishim kerak emasdi. Men mana bu r ni chiqarmoqchi edim. R ni chiqarmoqchi bo'lsam, indeksini aniqlashim kerak. Mana bunday qilib sanab chiqishimga to'g'ri keladi bo'lmasam 0, 1, 2, 3 deb. Shu holatda qilib o'tirmayman-da, indeksini topish uchun men find funksiyasidan foydalanaman. Eslab qoling, find funksiyasi matn ichidagi bironta simvolni indeksini aniqlash uchun kerak bo'ladi. Bu yoqda print deymanda, text deganimizdan keyin find funksiyasini chaqiramizda, mana bu joyda yozamiz. Qaysini? R harfining indeksini aniqlab bergan. Dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, 8-indeksda deyapti. Xo'p, chiqarib ko'ramiz. Print qilamizda, text qilib turib 8 deb yozib ko'radigan bo'lsak, mana shu 8-indeksda mana r harfi bor ekan, r ni chiqarib berdi. Lekin siz bu joyda 8 ga yozib o'tirmasdan, mana bu usulda qilsangiz ham bo'lardi. Ya'ni find indeksini qaytaradi. Siz bunday qilib turib, indeks degan bitta o'zgaruvchi yuklab olaverasizda. Mana bu joyda 8 o'rniga shu indeks yozadigan bo'lsangiz, find avval indeksni aniqlab natija sifatida qaytaradi. Qaytgan natija o'zgaruvchi yuklanadi. Ana undan keyin siz mana shu o'zgaruvchini bu joyga qo'yib, dasturda ishga tushirsangiz, r harfini chiqarib beradi ekan. Bu find funksiyasi edi. Uni vazifasi matn ichidagi bironta simvolda indeksini aniqlash. Aslida siz bu joyda bironta simvolni o'zini emas, bironta so'zni o'zini ham yozib olishingiz mumkin. Ya'ni bunda siz masalan o, r, l degan so'zni indeksini aniqlamoqchisiz. Dasturda ishga tushiradigan bo'lsangiz, bunda ham nima qilib berar ekan? Aniqlab beradi ekan desam, or deb yozaylikchi. Yo'q, biz aytgancha, mana bu yoqda buni o'zini chiqarib olgan edik. Print qilib turib, indeksini chiqaraylik. Mana shunda indeksni ko'ramiz. Mana 7-indeksda deyapti. Mana ORL deb yozadigan bo'lsam ham 7-indeksda deb beradi. Nima uchun unaqa deb beradi? Chunki siz mana bu so'zni qidirayotgan paytingizda u izlashni boshlaydi. Mana shu ORL degan so'zni topadi va shuni birinchi harfining indeksini qaytaradi. Birinchi harfining indeksi bizda hozir 7 ga to'g'ri kelyapti ekan. Sanab chiqamiz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 haqiqatan mana 7 ga to'g'ri keladi ekan. Siz demak bitta harfni emas, nima qilishingiz mumkin ekan? Butun boshli so'zni indeksini aniqlashingiz mumkin ekan. Va bundan tashqari, mabodo sizda bu yoqda bironta indeks bo'lmasa-chi. Mana masalan, kelib buni izohga qo'yib qo'yamizda. Faqat indeksini ko'rib olamiz. Bu yerda yo'q harf. Masalan, s harfi yo'q ekan. S harfining indeksini aniqlab bergin deydigan bo'lsam, -1 qaytaryapti. Qachonki find -1 qaytaradigan bo'lsa, demak mana shu element ko'rsatilgan matnning ichida bo'lmaydi. Tushunarli? Demak, matnning ichida siz ko'rsatgan element bo'lmasa, find funksiyasi indeksni aniqlay olmaydi. Indeksni aniqlay olmaganligi uchun -1 qaytarib beradi ekan. Xuddi shunday rfind degani bor. Bu right find degani. Find funksiyasi indeksni aniqlash uchun mana bu tomondan qarab ketadi. Kelar mana shu joyini ham bitta tushuntirib beray. Mana bizga hozir l harfini indeksini aniqlash kerak, kichkina l ni. Mana bu yoqda ham bor, mana bu yoqda ham bor. Natijani chiqarib ko'radigan bo'lsak, birinchi uchraganligini qaytarib beryapti. Birinchi uchragani bizda mana bu l bo'lyapti. Masalan, 0, 1, 2, 3. Mana 3-indeksga to'g'ri kelyapti. Mana bunisini emas, bunisini qaytarib berar ekan. Bu degani chapdan o'ngga qarab izlashni boshlaydi degani. Lekin siz o'ngdan chapga qarab boshlagan demoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, finddan emas, rfinddan foydalanar ekansiz, ya'ni right finddan. Oldiga r ni yozib qo'yasizda, dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsangiz, mana 9 deb chiqarib berdi. Unda u sanashda teskarisiga, ya'ni mana bu tomondan olib ketadi, lekin o'shanda ham minusdan qaytarmaydi. U prosta mana bu o'ngdan chapga qarab yuradi, lekin mana bu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mana 9. Mana shu indeks bo'yicha olib beradi. Mana shu holatda sanab. Faqat mana bu tomondan kelganini olib beradi ekan. Demak, find funksiyasining vazifasi indeksni aniqlash ekan. Lekin indeksni aniqlash uchun finddan tashqari indeks nomli funksiyamiz ham bor. Indeks ham indeksni aniqlash uchun ishlatiladi. Xo'p, demak bu yoqda yana indeksga o'zgaruvchi qilib qo'yaveraman. text.get indeksini aniqlab bergan va bu joyga bironta simvol yozaman. Masalan, L harfining indeksini aniqlab bergan deyman. Print index. Dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, mana bunda ham nima qilib beryapti? Aniqlab beryapti. Bu ham bir xil ishlaydi, bu ham findga o'xshab ishlaydi. Mana bu chapdan o'ngga qarab yuradi. Bunda ham r index degani bor. Bu r findga o'xshaydi, o'ngdan chapga qarab yuradi. Masalan, oldiga r qo'yadigan bo'lsangiz, bu hozir 9 ni chiqarib berish kerak. Mana 9 chiqarib berdi.
Xo'p, unda bu bilan buni farqi nimada? Farqi shundaki, find elementni topa olmaydigan bo'lsa, -1 qaytargan edi. Lekin index elementni topa olmaydigan bo'lsa, index error xatoligini qaytarib beradi. Uzr kechirasizlar, index error emas ekan, value error xatoligini qaytarib berar ekan. Ya'ni substring not found degan xabarda chiqarib beryapti. Tushunarligi, agar siz dasturda ichida ishlatayotgan paytingizda sizga error kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, keyinchalik dastur yozamiz, haqiqatan error kerak bo'ladi. Unda siz indeksni ishlatasiz. Agar sizga error kerak bo'lmasdan, shunchaki element topolmaydigan bo'lsa, -1 qaytarib o'tkizish kerak bo'lsa, unda find ishlatar ekansiz. Xo'p, bu haqida ham gaplashdik. Endi keyingi ko'radigan funksiyamiz center nomli funksiyamiz. Center funksiyasi matnni o'rtaga olish uchun ishlatiladi. Masalan, bizda mana hello world degan so'zimiz bor. Shuni o'rtaga olmoqchimiz. Print deymiz, text.center qo'llayman. Center qo'llaganimda bu aytayaptiki, eni qancha bo'lsin deyapti. Endi masalan men 50 ta simvoldan iborat bo'lsin deb aytaman. Ya'ni biz hozir mana bu matnga, ya'ni mana bu hello world matniga centerni qo'llayapmiz. U aytayaptiki, xo'p, endi enini qancha qilib beray? 50 ta simvoldan iborat qilib bergin deb aytayapmiz. Mana 50 ta simbol. Keyin u yoqda bu filter so'rayapti. Filter bu, xo'p, mana shu 50 ta simbol uzunligida bo'ladigan bo'lsa, hello worldni men o'rtaga olib beradigan bo'lsam, ikki chekkada bo'sh joy qolib ketsa-da, mana shu qolib ketgan bo'sh joyni nima bilan to'ldirib beray deb aytayapti. Biz bu joyda aytamizki, mayli chiziqcha bilan to'ldirib bergin deb aytamiz. Mana bunaqangi. Dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, mana hello world so'zini mana jami 50 ta uzunlikdagi joyda hosil qilyapti-da, 50 ta simvoldan iboratda. Shu yerda hello worldni o'rtaga olyapti. Qolgan joyini chiziqcha bilan to'ldirib beryapti. Siz mana shu chiziqchani o'rniga probel ishlatadigan bo'lsangiz, menimcha yana ham chiroyliroq ko'rinadi. Mana bunaqangi holatda. Nisbatan o'rtaroqqa keldi. Siz 50 emas, bir yo'la 100 yozsam bo'lar ekan, unda mana bu ko'rinishda bo'lar ekan. Hello world so'zini shunday qilib turib o'rtaga olib o'tib qo'ysak bo'ladi ekan.